Assalomu alaykum hammaga. Hop, bugun kunimizni ham boshlab oldik. Bozorlarga kelsanglar bo'ladi bemalol. Bugun shunaqa mana televizorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mashinali pechkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qila olasizlar. Manzilimiz Abu 2 bo'lak 123. Telefonlarni ham har xil assortimentdan taxlab qo'yganmiz. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Mana. Pilisoslar ham olib kelib qo'yganmiz har xilidan. Stakanli deysizlarmi, qopli deysizlarmi, hammasidan bor. Pechkalarni ham arzon narxlarda qilib beramiz. Pechkalarimiz boshlanishi 550 mingdan boshlanadi. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Har xilidan Magna brendidan bor, Mega Ferry hammasidan bor. Telefonlarning assortimentlari ko'p, ko'ryapsizlar. Mikrovolnovkalarni ham yaxshi narxlarda qilib beramiz.